Bundan rapparasa bir yil muqaddam Urganch davlat pedagogika institutining rahbariyati o'zining mana shu bog' territoriyasida jadidlar va qatag'onlar qurbonlari haqida bog' majmua tashkil qildi va ularning portretlarini qo'yib, ular haqida yoshlarni tarbiyalash, ular haqida ilm berish, ular haqida tushuncha berish uchun juda xayrli ish qildi. Bu tadbir O'zbekistonda balkim boshqa joylarda ham bo'lgandir, lekin Xorazmda birinchi bo'lib shu ish yo'lga qo'yildi. Men Avesta muzeyining rahbari sifatida jadidlarning harakatini, qatag'onlar harakatini chuqur o'rganib kelyapman. Shulardan meni ko'proq qiziqtirgani Farg'onada tug'ilib o'sgan, Namanganda tug'ilgan, Qo'qon shahrida o'qigan Usmon Nosir haqida bo'ladi. Usmon Nosir qisqagina hayot kechirdi, bori yo'qi 32 yil umr ko'rdi. Shundan 10dan ortiq to'plamlar chiqardi, 10dan ortiq kitoblar yozdi. U qatag'onlik davrini birinchi dastlabki qurbonlaridan bo'ldi. Shuning uchun ham uni Xorazm bilan bog'liq joylari, Xorazmga kelgani 1935-yilda Xorazmga kelib, aprel, may, iyun oylarida Xorazmda adabiy muhitchilikka yordam bergani, Xorazm viloyat teatrini yo'lga qo'yilishi masalasi, gazeta maqolalar chiqarib, u Xorazm xalqiga uyg'onish davri, qatag'onlik davrini yorqin yulduzi sifatida yaxshi she'rlar, yaxshi dramalar, yaxshi g'azallar aytib bizni ruhlantirdi. Men bir ziyoli sifatida Usmon Nosirni ijodini chuqur o'rganishga harakat qildim va uni merosini o'rganish uchun Rossiya Federatsiyasining Kemerovo, Kuzbas guberniyasiga borib, uning qabrini ziyorat qilish, uni ijodini o'rganish, uni merosini tadqiq qilish uchun harakat qildim va bu vaqtda Usmon Nosir 100 yilligini bag'ishlab risola nashr qildirdim. Bu risola Usmon Nosirning 100 yilligiga bag'ishlandi, lekin uning yubileyi 110 yillik bo'lib 2022-yilda nishonlandi. Ijobiy ishlar, xayrli ishlar kech bo'lsa ham baribir yuzaga chiqadi. Demak, yoshlarimiz Usmon Nosirni, qatag'onlik davrining qurbonlarini, jadidlarni harakatini, merosini chuqur o'rganishi kerak va bugungi mustaqil hayotimizni, farovon hayotimizni barcha sharoitlaridan mamnun bo'lib, kelajak sari ilgarilab borishimiz kerak. Rahmat, sog' bo'ling.